Yoshlar masalasidagi mana ikkita o'sha prezidentimiz mana dekabr oyining oxirgi 10 kunligida ikkita asosiy katta bir tadbirda nutq so'zladi va bu yerda eng asosiy masalalardan bittasi yoshlar bandligini ta'minlash masalasi. Aynan biz partiyamiz bilan mana shu faoliyat bilan va dasturiy maqsadlarimiz bilan hamohang, shuning uchun ham aytmoqchi edimki, mana shu yoshlar bandligini ta'minlashda alohida e'tibor qaratish kerakligi. Mana bugungi kunda o'sha eski o'zini oqlamagan kollejlar tugatilib, o'rniga kasb-hunar maktablari tashkil etiladi. Yoki texnikumlar. O'sha kasb-hunar kollejlar, hozir kasb-hunar maktablari va biz aytayotgan o'sha texnikumlar ham dagi yo'nalishlar xuddi oldingi kollejga o'xshab qolmayaptimi? Bugungi mehnat bozori bozordagi o'sha kasb yo'nalishlar kasblari tayyorlayaptimi degan masala. U yerda bitirib chiqqan bola o'sha kasblar maktablarini biz ko'ryapmizki, masalan, Denov tumanining o'zi 4 ta hududda eng chekka qishloqlarda tashkil qilingan hududlar. O'sha yerda bitirgandan keyin o'sha hududni o'zini qishlog'ida, yaqin joyida, yashash joyida o'shunga ish bormi degan masala. Yoki ularning o'zi ham yana shu oldingidek eski hammom, eski tot kabi yana chiqqandan keyin yana ish qidiruvchi shaxs bo'lib qolmaydim degan masalani. Men jiddiy ko'tarmoqchi bo'lib turman va mana shu masalalarni o'rganib chiqish kerak degan tarafdorman.